Aziz muhlisler, kostümümüzü təşrif buyurgan en songi mehmanımızını studiyamızı təklif qilamiz. Demek bizim geldiği mehmanımız Xorazm sanatının yorqin ijodkorlardan biri, hem sozanda hem xonanda G'ulomjon Ismoilov bo'ladilar. Ularni studiyamızga chorlab qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz, marhamat. Marhamat. O'z o'rningizni egallashingiz mumkin. G'ulomjon aka, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Xush vaqtingiz. Albatta siz yaxshigina elga tanilgan ijodkorsiz, o'zingizning san'atingiz bilan xalqimiz yaxshi kunlarda xizmat qilib kelyapsiz. Bilamiz, siz eng avvalo san'atga sozanda sifatida kirib kelgansiz. Ana undan keyin xonandachilik yo'lini tanlagansiz. Shular haqida bir suhbatimiz avvalida o'rtoqlashsak, bu jarayonlar qanday bo'lgan? Endi sozanda bo'lganingizdan keyin xonanda bo'lishga sizni nima undagan? Avvaldan shu xonanda bo'lish istagida kirganman san'atga, lekin shu nasibamiz bor ekan, sozanda bo'lib, ko'pchilik yonida yurib, ko'pchilik xonandalar bilan yurib, sal shulardan tajriba olib, yo'l yorug'ini ko'rib, keyin xonandachilik san'atiga sekin-sekinlik bilan o'tdik. Lekin biz aslida shu xonanda bo'laman degan yoshligimdan beri ixlos bilan san'atga ixlos qo'yganman. Bilamizki, siz estrada yo'nalishida ijod qilasiz. Nima uchun aynan milliy maqom kuylarimizga qiziqish bildirmagansiz? Yo'q, endi bizda Xorazmda maqom, milliy yo'llarni ijro qilmaydigan san'atkorni o'zi topilmaydi. Chunki san'at boshlashdan oldin shu maqom yo'llarini o'rganib, mohirona ijro qila olsangiz, estrada yo'nalishlari ular qiyinchilik tug'dirmaydi, keyin oson bo'lib qoladi. Shuning uchun oldindan shu maqom yo'llarini klassik qo'shiqlarni o'rganganmiz. U qo'shiqlarni shu tadbirlarda, to'ylarda shu qo'shiqlar bilan boshlaymiz, klassik qo'shiqlar bilan. Endi ko'pincha reklama, ommabop nimalarga estrada yo'nalishlari bilan ko'rinish berib, chiqish berib turibmiz. Endi mana shu davrda, mana bilamiz, oldinlari o'sha ilk san'atga kirib kelgan paytlaringizda kliplaringiz juda ham ko'p Oynay jahonni ko'rardi. Nimagadir keyingi yillarda keskin bu ko'rsatkichlar kamayib bormoqda. Deylik, biz kliplarni ko'rmayapmiz. Bunga sabab nimada? Biz endi san'at ichida yuribmiz, hali san'atdan chiqib ketmadik. U ko'rinmagan bilan baribir shu san'at ichida, san'at sohasida ijod qilib, boshqa do'stlarimiz bilan hamkorlikda ijod qilib, aranjirovka qilib, bastakorlik qilib, birgalikda ijod qilib yuribmiz. Lekin xalqni yaxshi kunlarda, xizmatlarda hamisha birga san'atkor do'stlarimiz bilan xizmatdamiz. Xudo xolasa, endi yangi kliplar ham muxlislarimizga, yurtdoshlarimizga havola qilamiz. Efirlar orqali. Hali ijoddamiz, ijod qilib shu yangiliklar bilan izlanib yuribmiz, xudo xolasa. Albatta, tez-tez yangi ijod bilan efirlar orqali ko'rinib tursangiz, muxlislar ham sizga yanada mehri, muhabbati ortadi desak xato bo'lmaydi. Hozir ham o'zingizga yarashi muxlislaringiz bor, efir yuzida bo'lmasangiz ham, lekin mana davradasiz, xalqning orasidasiz, hamisha elni, yurtni xizmatidasiz. Endi bir mavzudan tashqarida bir savol bermoqchiman. Ijodkorni do'sti kam bo'ladi deyishadi, chunki albatta hamma joyda raqobat bor. Sizni mana shu san'at olamiga kirib kelganingizdan keyin bugungi kungacha sizga sodiq bo'la olgan, sizning yoningizda tura olgan do'stlaringiz bormi? Ha, albatta, do'stlarim, shogirdlarim bor. Birgalikda hamisha maslahatlashib, shunaqa bir-birimizdan ijodiy maslahatlar, fikr almashib turadigan do'stlarimiz bor. Endi bilmayman kimni ichida nima, uni bilmayman, lekin ben fikrimce hammasi ko'ngildan açık, ijodiy suhbat, ijodiy fikirlashib turadilar deb o'ylayman. Salomat bo'ling. G'ulomjon aka, mana shu samimiylik sizni tark etmasin. Rahmat. Bugungi dasturga tashrifingiz uchun tashakkurimiz izhor qilamiz. Demak, bugungi ko'rsatuvimizni Zuhraxon G'ulomjon Ismoilov ijrosidagi go'zal bir tarona bilan yakunlasak nima deysiz? Albatta, ayni ma'qul bo'lardi. Albatta, biz tomosha qilayotgan muxlislarimizni ham, ayniqsa G'ulomjon Ismoilovning sodiq muxlislarini ham kayfiyat ko'tarilgan bo'lardi. O'z o'rnida biz ham tomoshabinlarimiz bilan xayrlashib qolamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bizdan ayamagan mehringiz va e'tiboringiz uchun ijodiy guruhimiz nomidan sizga tashakkurimizni izhor qilamiz. Unutmang, biz sizni hamisha yaxshi ko'ramiz. Ko'shguncha xayr, omon bo'ling. Demak, G'ulomjon Ismoilov kuylaydi. Qarab-qarab qo'ymayman shu yuzimga, yuzimga.